Joriy yilda Yangiyo'l tumanida bir qancha ijtimoiy soha obyektlari qurilib foydalanishga topshirildi. Mahalla fuqarolar yig'inlarining ma'muriy binolari, maktablar, davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarining foydalanishga topshirilishi tuman aholisining kayfiyatiga kayfiyat ulashdi. Bugun yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish, ularni kasb-hunarga yo'naltirish, zamonaviy bilim egallashlari uchun shart-sharoitlar yaratish maqsadida barcha qulayliklarga ega monomarkaz ochildi. Ushbu maskan nuroniylar va yoshlarning takliflariga binoan Yangi O'zbekiston Yoshlar markazi deb nomlangan. Tumanimiz markazida 600 o'rinlik maktab qurib topshirildi. Bu ham bu xalqimizning farzandlariga mana shu hozirgi zamon talablari asosida to'laqonli bilim olish uchun bu sharoitlar yaratib berilgan darak hisoblanadi. Ayniqsa yoshlarga berilayotgan e'tiborni oladigan bo'lsak, bizning yoshlarimiz hozir ko'p sohalarda jahon O'zbekiston miqyosida tumanlararo miqyosda biz Yangiyo'l tumanimizning farzandlari muvaffaqiyatli qatnashib kelyapti. Jahon chempionlari chiqishdi. O'zbekistonda 1 million dasturchi tayyorlash topshirig'i berildi. Biz Yangiyo'l tumanimizda ham mana shu yoshlarimizni kelajakka tayyorlash, yaxshi dasturchilar, yaxshi iqtisodchilar chiqarish uchun mana o'zingiz guvohi bo'lib turibsiz. Yoshlarimiz kompyuter sohasida o'z bilimlarini orttirib rivojlanib kelmoqdalar. Yoshlarimizni kasb-hunar egallashlariga yaxshi raqobatbardosh mutaxassislar bo'lib yetishlariga juda keng imkoniyat yaratyapti. Ta'lim muassasalarida tayyorlanayotgan kadrlar ertangi kunda O'zbekistonni haqiqatan ham 30-yillarga bo'lgan konsepsiyamizda belgilangan vazifalarimizni amalga oshira oladi. Yoshlarga ularning hozirgi kundagi o'qishlariga, ayniqsa ID texnologiyalari bo'yicha olib borayotgan ishlari bo'yicha kasbiy yo'nalishlarda olib borilayotgan ishlari bo'yicha, ilmiy tadqiqotlarni amalga oshirayotganlari bo'yicha ko'rinib turibdi. O'zbekistonning mavqei, uning kuch-qudrati, uning insonlarining qanday darajada ekanliklari ko'rinib turibdi. Markazda kasbga tayyorlash, xorijiy tillar, raqamli texnologiyalar va tadbirkorlikni o'rgatish kurslari tashkil etilgan. Masalan, IT yo'nalishi bo'yicha ayollar daftari, temir daftar ro'yxatida turuvchi oilalarning farzandlari va boshqa yoshlar kompyuter texnologiyalari bo'yicha bilim olishlari mumkin. Bundan tashqari, Yangi O'zbekiston yoshlar markazida butun viloyatlar yoshlari bilan debat, muzokara qilish imkonini beruvchi konferensiyalar zali mavjud. Yangi O'zbekiston yoshlar markazida Al-Aziz akademiyasi bilan hamkorlikda 12 nafar yoshlarga ish o'rinlari yaratib berildi. Siz ko'rishingiz mumkin zamonaviy IT xonasi. IT xonamizda yoshlarni dasturlash hamda freelancerlik bo'yicha o'qitib, ularni kasbga tayyorlaymiz. Ingliz tili xonamizda yangi g'oyalar, yangicha uslubda, ya'ni bitta xonada 12 ta o'quvchiga 2 ta o'qituvchi dars o'tish usuli bilan biz darslarni amalga oshiramiz. Bunda o'quvchi ingliz tilini yillar davomida emas, bir necha oy davomida o'rganib, xalqaro darajada tan olingan IELTS sertifikatini qo'lga kiritish imkoniyatiga ega bo'ladi. Kutubxonamizda yoshlarni bo'sh vaqtlarini to'g'ri tashkillashtirish hamda ularni kitobga bo'lgan mehr muhabbatini oshirishimiz mumkin bo'ladi. 2000 ga yaqin kitoblar rejalashtirilgan, hozirda deyarli 500 ga yaqin kitoblar qo'yildi. O'zbek adabiyotlari, jahon adabiyotlari hamda eng qizig'i ingliz tili kitoblarini bemalol topishingiz mumkin bo'ladi. Xotin-qizlarni kasbga tayyorlash hamda ayollarimizga bo'lgan e'tiborni inobatga olgan holatda bitta xonamizni tikuvchilik xonasi qildik. U yerda xotin-qizlarimiz tikuvchilik kasblarini o'rganib, ular ham o'zlari mustaqil ravishda tikuvchilik qilish yoki o'zlari uylarida bo'sh ish o'rinlarini yaratib, o'z hissalarini davlatga qo'shish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Yangi O'zbekiston o'quv markazi ochilishini do'stlarimdan eshitib va bu yerdagi shart-sharoitlarni o'z ko'zim bilan ko'rish maqsadida tashrif buyurdim. Taassurotlarim ajoyib, albatta, chunki bu yerda o'qimoqchi bo'lgan yoshlarga to'g'risi juda ham havasim keldi. Bu yerdagi barcha shart-sharoitlar, yoshlar uchun yaratilgan qulayliklar, zamonaviy xonalar va jihozlarni ko'rib to'g'risi juda ham xursand bo'ldim. Chunki bu qulayliklar, zamonaviy sharoitlar barchasi biz yoshlarga yaratilgan, albatta. Chunki bunday o'quv markazi hali tumanimizda hech qayerda yo'q. Juda ham zamonaviy, menga juda ham yoqdi. Xursandman. Bugun yangi ochilgan Yangi O'zbekiston yoshlar o'quv markaziga kelib, to'g'risini aytsam, juda ham xursand bo'ldim. Chunki bu yerdagi hamma qulayliklar, shart-sharoitlar, xonalarning kengligi, yorug'ligi barcha biz kabi yoshlarga faqat ilm olishga undaydi, bilimga chanqoq bo'lishga o'rgatadi. To'g'risini aytsam, juda ham havasim keldi bu yerda o'qiydigan yoshlarga, ukalarim, singillarimga, ularga tilagim
to'xtamasdan har doim yaxshi o'qishlarda yaxshi bilim olish va yurtimiz ravnaqiga hissa qo'shadigan yosh avlod bo'lib yetishishlarini so'rab qolaman. Mono markazlarning tashkil etilishi fuqarolarni kasb-hunarga o'rgatish orqali ishsizlikni kamaytirishda samarali yechim bo'lishi shubhasiz. Quvonarlisi, bugun tuman aholisining yana bir orzusi ushaldi. Gap shundaki, tumandagi ko'plab mahalla fuqarolar yig'inining ma'muriy binolari yo'q edi. So'nggi yillarda mahallalarga zamonaviy binolar qurib berilyapti. Bugun ularning soni yana bittaga ko'paydi. Yuksalish mahallasi ko'rkam binoga ega bo'ldi. Ochilish marosimida tuman hokimligi mutasaddilari, mahalla fuqarolar yig'inlari raislari, nuroniylar va jamoat faollari ishtirok etishdi. Bugun Yangi yo'l tumanida 69 ta mahalla fuqarolar yig'inlari faoliyat olib boradi. 215.424 nafar fuqarolar istiqomat qiladi. Bugun barcha mahalla fuqarolar yig'inlarida, ayniqsa ularning ishlash sharoitini yaxshilash, fuqarolarni bugungi kunda og'irini yengil qilish, ularga manzilli yordam ko'rsatish maqsadida 2019-yilda mana shunday zamonaviy qiyofaga ega bo'lgan binolarimiz bir donani tashkil etardi. 2020-yilda esa bu ko'rsatkich 3 taga chiqdi. 2021-yilda esa bu ko'rsatkichimiz 21 tani tashkil etadi. Demak, bugungi kunda 21 ta mahalla fuqarolar yig'inlarida mana shunday yangi barpo etilgan binolarimiz, ya'ni rais hamda uning ishchi o'rinbosariga mo'ljallangan barcha sharoitlarga ega bo'lgan xonalarimiz mavjud. 2021-yilni yakuniga biz yana 10 ta mana shunday davlat xususiy sherikchilik asosidagi binolarni topshirish taraddudida turibmiz. Yuksalish mahalla fuqarolar yig'inida hozirgi kunda 3368 ta fuqaro istiqomat qiladi mahallamizda. 567 ta xonadon iborat, 8-4 ta oila. Mahallamiz asosiy driveri avtomobil o'rindiqlariga niqob tayyorlash bilan shug'ullanamiz aholimiz ko'p. Shu bilan bir qatorda asosan issiqxona bilan aholimiz band. Azaliy orzularimiz bugun ushaldi desam juda ham to'g'ri bo'ladi. Avvalambor davlatimizga, hukumatimizga rahmat. Mana mahalliy hokimiyat tomonidan juda qo'llab-quvvatlash natijasida mana juda ham ko'rkam orzu qilgan mana binoga ega bo'ldik. Undan xalqimiz juda ham minnatdor. Juda ham boshim osmonga yetdi. Endi bundan buyon ham shunaqa bir ijobiy o'zgarishlarni mahallada davom ettiramiz albatta. Juda ham katta niyatlarimiz bor. Tumandagi nafaqat bu, balki boshqa mahallalar binolari ham zamonaviy qiyofa kasb etmoqda. Maqsad binoda nafaqat mahalla fuqarolar yig'ini xodimlari, balki bu yerga keladigan har bitta fuqaro uchun barcha zarur qulayliklarni yaratishdir. Oldin bizni mahalla idoramiz juda abgor ahvolda edi. Mahallaga sharoit yo'q edi. Mahalla aholiga, fuqarolarimizga borish ham juda noqulay joyda edi. Avariyali holatda edi. Xudoga shukr, mana hozir 5000 ta aholimiz bor. Aholimizga qulay, hamma shart-sharoitlarga bor. Yaxshi mahalla idorasi qurib berildi. Ish yuritadigan xonamiz, idoramiz yo'q edi. Biz bu bino bitguncha mehmonxonada o'tirdik, bir tadbirkorni magazinda o'tirdik. Oxiri keyin madaniyat saroyiga bitta xonaga hammamiz yig'ilib olib o'sha yerda ish yuritdik. Aholining qatlamlarini o'rganish qiyin bo'ldi. Sababi aholi qatga murojaat qilishi, qatga kelishi bilishmasdi. Qidirish yurardi orqamizdan. Mana bu bino prokurorimiz rahbarligida ta'mirlandi. Issiq sistemasi ham bo'ldi, tomlari ham bo'ldi. Qisqasi bino hozirgi talabga javob beradigan darajaga keltirildi. Oldin bu bino bir 20 yildan beri tashlandiq bo'lib yotgan edi. Mana bino asl holatiga keltirildi, ta'mirlandi. Hamma sharoit bor, hamma muammolarimizga, o'rinbosarlarimizga xonalarimiz bor. Aytmoqchimanki, ish yuritish uchun, ishlashimiz uchun hamma sharoit bor. Faqat bu yerda ishlash kerak, aholining qatlamlarini o'rganish kerak, aholi bilan munosabatni yaqinroq qilish kerak. Ikkinchi qavatimiz bo'sh turuvdi, tadbirkorlarga berdik. Tikuvchilik sexi ochildi. Yetti bir 15 ta ayolimiz ish bilan ta'minlandi. Keyin yoshlar o'rtasida sport mashg'ulotlarini o'tkazish uchun bitta zalni ularga berdik. Ular ishlatyapti. Undan keyin fitness zali ochdik. U yerda ayollar bilan ish boryapti. U bir tomondan ish bilan ta'minlagan bo'lsak, ikkinchi tomoni o'sha yerdan bizga ijara haqi bizning hisob raqamimizga tushyapti. U tushgan hisob raqamimizdagi mablag'ni biz mahallani obodonlashtirish yo'lida sarf qilyapmiz. Ya'ni pulimizda arzimagan bo'lsa ham mablag'imiz bor. Hamma imkoniyat berilyapti. Mana masalan, hozirgi oxirgi qilayotgan ishimiz prokuror rahbarligida kam ta'minlangan, qiynalgan, kambag'al oilalarning uylarini ta'mirlab beryapmiz. Tomlarini qilib beryapmiz. 12 ta xonadonni hozirgi oxirgi kuni hozir 2 tasini qildik, yana 10 tasi bor. 10 tasini ham ta'mirlab, darvozalarini qurib, mana shu 1 oyning ichida qilib beramiz. Oldin uy bekasidan uyda o'tirardim. Mana bu yerda hozir sex ochildi, biz ish bilan ta'minlandik. 10 kundan beri ishlayapman. Yaxshi, yoqyapti ish.
Şu uzumuzga yakın joyda mahallamizda joylashgan. Shuning uchun kirdik, shuning uchun ochishyapti. Sharoitlar yaxshi. Biz ayollarni xalatlar kiyimlar tikamiz. Bu yerda hozir 15 ta ayol ishlaymiz. Shunaqa sexlar yana ochilsa, xursand bo'lamiz. Albatta, mahallalar jamiyatda tinchlik, totuvlik, mehr-oqibat, hamjihatlik muhitini mustahkamlashdi. Oilalar jipsligini, sog'lom va barkamol avlodni tarbiyalashda va aholining kundalik muammolarini hal etishda xalqimizga eng yaqin ijtimoiy tuzilma hisoblanadi. Mahallalar aholining bugunidan rozi bo'lib, ertangi kunga qat'iy ishonch bilan yashashni ta'minlashda muhim ahamiyatga ega.